Navbatdagi mavzumuz proporsiya. Proporsiya bu ikkita nisbatning tengligi. Bu yerda 15 va 2 chet hadlari, x va 5 proporsiyaning o'rta hadlari, x noma'lum had. Proporsiyadan noma'lum hadni topish uchun biz asosiy proporsiyaning asosiy xossasidan foydalanamiz. Unga ko'ra o'rta hadlarni ko'paytmasi, chet hadlarni ko'paytmasligi teng. Ya'ni 5x o'rta hadlarni ko'paytmasi, 15 ko'paytiruv 2 chet hadlarni ko'paytmasi. 15 ko'paytiruv 2 30 ga teng, x teng 30 bo'lib 5 6 ga teng. Shunday qilib proporsiyaning noma'lum hadi 6 ga teng bo'ldi. İkinci misal, proporsiya mana bu ko'rinishda berilishi ham mumkin. Bo'lini o'rnida biz kasr chizig'idan foydalanyapmiz. Bu yerda asosiy xossa quyidagi ko'rinishga ega. X ko'paytiruv 4, 3 ko'paytiruv 8 ga teng bo'ladi. Ya'ni bu yerda mana bunda ko'paytiramiz. 3 ko'paytiruv 8 teng x ko'paytiruv 4 ga. Mana bu ko'paytiramiz. Bu tenglikdan biz 4x bularni ko'paytirmasa teng, bularni ko'paytirmasa teng. 3 ko'paytiruv 8, ya'ni bu 24. Bu yerda x ni topamiz. 24 bo'lib 4 6 ga teng. Shunday qilib proporsiyaning noma'lum hadi 6 ga teng bo'ldi. Proporsiyada noma'lum hadni yana tezroq topishimiz mumkin. Quyidagi yo'l bilan. X bo'lib 3 teng 5 bo'lib 4. Hani endi x mana bu yerda chap tomonda suratda kelyapti. X ni topish uchun x ni ikki yonidagi sonlarni ko'paytiramiz va x dan diagonal turgan songa bo'lamiz. X teng 3 ko'paytiruv 5 taqsim 4. 15 taqsim 4. X chap qismda makrajda kelsin. 4 taksim x teng 2 taksim 5. Yana fayda shu, x'ning 2 yonidagi sonlarni ko'paytiramiz va undan diagonal bitta diagonalda turgan songa bo'lamiz. 4 ko'paytiruv 5 taksim 2. X'ning yonidagi sonlarni ko'paytiramiz, suratga yozamiz va mana bu songa bo'lamiz. 20 taksim 2 10 ga teng. Shunday qilib proporsiyaning noma'lum hadi 10 ga teng bo'ldi. Shu taqsim 7 teng x taqsim 5. X o'ng tomonda suratda kelyapti. Yana x teng x'ning 2 yonidagi sonlarni ko'paytiramiz va bitta diagonalda turgan songa bo'lamiz. Ya'ni 3 ko'paytiruv 5 taqsim 7 teng 15 taqsim 7.